O'zbekistondagi eng yosh IELTS 9 sohibasi. 4 marta topshirganman. Amchi imkoniyat odam o'zi yaratishi kerak ba'zida. Progress ko'rinmaydi sizga, sekin bo'ladi. Havasni yuqumli kasallik deyishadi. To'g'ri so'z ishlatish kerak. Sal hamma ham ishlatolmaydigan gapni bir ikkita ishlatsangiz 9 bo'lar ekan. Assalomu alaykum. Ta'lim xabarlari o'z saytining yangi loyihasi. Ushbu podkastda biz ta'lim doirasida yuqori natijaga erishganlar bilan suhbat uyushtiramiz. Bugungi sonimiz mehmoni O'zbekistondagi eng yosh IELTS 9 sohibasi Nozimaxon Qadamova. Nozimaxon, xush kelibsiz podkastimizga. Hamma sizni natijangiz haqida gapiryapti. Bizga biroz o'zingiz haqingizda aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Juda xursand bo'ldim chaqirishgani uchun. Yaqinda IELTS topshirib 9 oldim. Maktab o'quvchisiman. Yoshim 17 da, lekin IELTS topshirganda 16 yoshda edim. Aynan bularni yosh masalasi ham O'zbekistonda shok yangilik bo'ldi. Bu yoshda IELTSdan 9 olish hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Nozimaxon, aynan ingliz tiliga bo'lgan qiziqishingiz qachondan boshlangan va qanday bo'lgan bu jarayon? Shular haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, ingliz tiliga qiziqishim 2023-yil 2 yil oldin boshlangan. Yozda bekor yurmaslik uchun ingliz tilini o'qishni boshladim. Shunda o'qiyotganimda juda ham yoqib qolgan. Ingliz tili qiziqarli tuyulgan, lug'at yodlash, grammatikasi osonroq tuyulgan boshqa tillarga qaraganda. Shunaqa qilib, rosa yaxshi ko'rib qolganman. O'zim ko'p o'rganib, ustozlar yordam berib, shunaqa qilib IELTS bilan ingliz tiliga kirib kelganman. Lekin undan oldin ingliz tilini o'qiyman deb o'ylamasdim, to'g'risini aytsam. Shundan keyin boshlaganimdan keyin hammasi bo'lib ketdi. Juda ham yaxshi. 2 yil ichida, demak, 0 darajadan IELTS 9 ga yetib keldingiz. Bu yo'l qanaqa bo'ldi? 9 gacha ham menimcha bir necha bor urinib ko'rgansiz. Shular haqida ham aytib o'tsangiz. IELTS journey deyiladi o'sha IELTSga hamma bo'lgan voqeada 4 marta topshirganman. Общий. Keyin eng birinchisi 8 bo'lgan. Wow, 8 birinchi urinishda. Ikkinchisi 8,5 bo'lgan. Lekin uchinchisi 7,5 bo'lib qolgan. 7,5. Keyin to'rtinchisi oxirgisi mana 9 hammamiz bilib turgan natija chiqib keldi. Lekin u 9 ni ham bitta skillni qayta topshirdik. Ya'ni yetib olish uchun qizga. O'zi ko'pchilikda, men ko'rganimda, ko'pchilikda qaysidir bittasida shunaqa ozgina past bo'lganda qayta topshirgan jarayoni bo'lgan ekan. Mana aytyapsizki, 3-urinishimda 7,5. Bu qiziqda. Masalan, bu odamga qanaqadir ruhiy tushkunlik olib kelishi mumkin yokida yuqori 8,5 dan 7,5 ga tushib qolish sizda qanaqa bo'ldi? Va bitta narsa qiziq menga, ya'ni siz 9 ga yana urinish uchun qanaqa ko'p kuch topa oldingiz? O'zi boya aytganimdek IELTS journey o'zi har doim qiyinchiliklar bilan bo'ladi. Ya'ni progress bo'lish uchun ham yiqilib turish kerak deb aytadi ustozlarimiz. Keyin 7,5 chiqqanda juda ham shok bo'lib qoldi. Ustozim, men g'alati bo'lib qoldi. Rostdan aytganingiz 8,5 dan 7,5 ga tushib ketish, chunki birinchisida ham даже 7,5 chiqmagandi. Shuning uchun boshida 3-4 kun sal ta'sir qildi. Odam stressda bo'lib qoldi. Masalan, 8,5 olganda nima omadmidi bo'lib qoldi-da. Shunaqa omadim kelib qolganmidi yo rostdan yetmaydimi mana deb odam xafa bo'lib qoldi, to'g'risini aytsam. Keyin vaqt o'tdi. Ustozimiz ishonyaptilar hali ham. Va ishonyapti, qila olasan deyishyapti. Keyin yana oxirgi marta qilib ko'ray, qila olaman. Hech bo'lmaganda 8,5 olib chiqay dedim. O'zim uchun kerak dedimda. Shunaqa qilaylik dedim. Mayli deyishdi. Keyin 10 kundan keyin yana topshirdim. 10 kun. 10 kun oralab 10 edi. Keyin 10 kundan keyin topshirdim. Yaxshi chiqdi menimcha. Ko'rdik, juda xursand bo'ldik. Shunaqa bo'lib ketdi. 1,5 ballga o'sish. Demak, u yerda asl natijangiz ko'rsatilmagan. Ya'ni tushib ketish, o'sish bo'lmadi. Bu tamomchi просто o'xshamagan temp bo'lib qoldi. O'sha hamma narsa yomon tushgandir, balkim o'sha hamma narsa xato ketgandir meni yo'limga, balki. O'rtada bitta tushib, keyin yuqoriga ko'tarilgansiz. Maktab o'quvchisiman dedingiz.
odatda O'zbekistonda 10-11 sinf o'quvchilari balki 9-sinfdan boshlab abituriyent hisoblanadi va bor fokusini fanlarga qaratishadi. Siz ham ingliz tilini boshlagansiz. Shu vaqtni o'zida sizda abituriyent sifatida qanaqa kechdi jarayon? Masalan, menda boshqacha bo'lgan. Ingliz tilidan sertifikatimni oldim, bo'ldi, bituyim bor. Endi keyingi fanlarni o'qishim kerak deb boshqasiga o'tib ketganman. Sizda qanaqa bo'ldi? Faqat ingliz tilini o'qidingizmi? Ya'ni qayta topshirishga ham vaqt ketadi-yu baribir. Vaqt yo'qotib qo'yaman degan qo'rquvlar bo'lmadimi? Qanaqa bo'ldi? Abituriyent sifatida ham aytib o'tsangiz. Manimcha judayam kuchli ishongandim. Ola olishim kerak deb ustozimiz o'zlari ham yordam berdilar. Bularni hammani ishonchini ko'rib ola olishim kerak deb ishonganim uchun ham oxirigacha boray, keyin bo'ldi boshlayman deb. Shuncha oxirgisini bo'ldi, mana shu oxirgisi deb topshirganim. Bo'ldi, boshqani o'qimayman dedim. Rostdan nima chiqsa rozi bo'laman dedim shu bilan. Shunaqa bo'ldi. Chunki rostdan ham aytganingizdek hali boshqa fanlar bor. Ularni ham o'qish kerak, baribir kerak bo'ladi. Shuning uchun lekin oxirigacha mana shu 1 yil vaqtimni qo'ygan 11-sinfni boshqa fanlarga qidirishga qaror qildim. Lekin ungacha baribir ishonganim uchun qilaman deb oxirigacha bordim. Demak, bitta fanni eng yuqori darajasiga olib chiqdingiz va endi boshqasiga o'tyapsiz, endigi rejalar qanaqa va hozir nima bilan shug'ullanyapsiz? Hozir matematikani boshladim. Endi o'zim aytganimdek, matematikani o'qib yuribman. Nasib bo'lsa, SAT olmoqchiman. Universitetga kerak bo'ladi baribir. Hozir sertifikat ancha oson qilib qo'yadi-da. Shuning uchun SAT olsam, menimcha qancha yaxshi osonroq bo'ladi deb o'ylayman. Maktabdagi darslar masalasi qanaqa bo'ldi? Maktabdagi darslarga ham har doim qatnashdingizmi? Baholaringizga yomon ta'sir qilib qolmadimi? Aytmoqchi bo'lganim, IELTS bu shunaqa jarayon, men tasavvurimda shunaqa, balki qo'rqinchli tuyulayotgandir menga. Tasavvurimda shunaqa, ko'p vaqtingizni oladi va qanaqadir bosim bilan faqat shunga fokus qaratishingiz kerak. Bo'lmasam, ozgina fokusingiz chetga chiqib ketsa, qanaqadir qaysidir joyda kamchilik bo'lib qolishi mumkin. Endi sizda maksimal natija ko'rib turibmiz. Darslaringizga ham vaqt ajrata oldingizmi? Baholaringizga yomon ta'sir qilmadimi yoki o'qituvchilaringiz qo'llab-quvvatlashdimi? Qanaqa bo'ldi? Bu maktabda qo'llab-quvvatlashdi, chunki o'quvchilarni universitetga kirishi muhim bo'lgani uchun to'g'ri dars qildik, ya'ni aytishdi, shuni yozib qo'y, shuni o'qib qo'y, o'zingga kerak bo'ladi deyishdi, lekin unaqa bosim berib, shuni yodlaysan, shuni qilasan, yechib kelasan deb nima qilishmadi. Shu tarafda menimcha yordam bo'ldi deb o'ylayman, chunki qolgan vaqtda o'zimni masalan repetitorlarimni qilib o'tirardim, boshqalar ham shunaqa qilib o'tirardi. Shu tarafdan ham menimcha ancha yordam bo'ldi deb o'ylayman. Keyin aytganingiz rostdan IELTSga sal ko'proq vaqt ajratish kerak, chunki u yerda prosta matematikaga o'xshab yo boshqa fanga o'xshab bitta narsa qilmaysiz, 4 ta skill bor. 4 tasiga ham vaqt ajratish kerak. Shuning uchun sal ko'proq vaqt ketadi baribir. Bo'sh vaqtda ham shu ingliz tilida kontent eshitib, o'qib yurardim mana. Tushunarli. Yana bitta savol kelib qoldi shu joyda. Masalan, men abituriyent paytimda shunaqa bo'lardi. Tig'iz bo'lib ketardi hammasi. O'sha eslasam, faqat kun bo'yi deyarli o'zimga ham, oilamga ham hech narsaga vaqt ajratishga vaqt qolmasdi. Umuman vaqt qolmasdi. Sizda qanaqa bo'ldi? Masalan, shunaqa vaziyatlar bo'lganmi? Bo'ldi endi oilangiz tarafdan qanaqa qabul qilindi bu? Ya'ni kun bo'yi faqat ingliz tili bilan shug'ullanyapsiz, boshqa narsaga vaqtingiz yetmayotgan bo'lishi mumkin. Ular qanaqa qabul qilishdi? Bo'ldi, endi boshqasiga o'tishimiz kerak yokida qanaqa shunaqa sizda ham vaziyatlar bo'ldi. Masalan, menda shunaqa bo'lardi. Faqat bitta narsadan keturmaganda bo'ldi. Buni shu joyda to'xtatgin, endi boshqasiga o'tgin yoki shunaqa vaziyatlar. Qanaqa qilib balans ushladingiz? Oila, o'zingizga vaqt ajratishingiz kerak, o'qishingizga vaqt ajratishingiz kerak. Menimcha bu qiyinroq bo'lishi mumkin. Qiz bola sifatida nima deya olasiz bu haqda? Juda qiyin bo'ldi, chunki hozir eshitib turishibdi, aniq bilishadi, chunki unaqa vaqt ajrata olmaganman. Faqat dars, faqat nima bu, masalan, yig'ilishlar bo'lsa ham, oilaviy yig'ilishlar bo'lsa ham bormaganman, bormaganman, darslarim qolib ketadi deb. Chunki shu tarafdan to'g'ri, aniq bo'lgan, vaqt yetmagan.
Ko'pincha uyda bo'lsam dars qilardim, xonamda o'tirib nima qilardim. Boshqa paytlar ham maktabda, u yoqda o'qishda shunaqa yurardim ko'pincha. Vaqt rostdan kam bo'lardi. Balans ushlab turish uchun manimcha shu telefon uni kamaytirish kerak emas narsalarni ko'proq masalan YouTube'da yoki boshqa joyda o'tirib qolganda ko'proq ishimni tezroq bitirishni o'qib yurardim. Manimcha shu ham yordam beradi. Chunki ko'p vaqt ketib qoladi telefonni o'qisam, o'tirib qolib ketaman, bilaman. Shuning uchun keyin yaxshisi buni qilay, vaqtim qolmaydi keyin kechqurun deb. O'sha. Demak, sizda har doim aqlli plan bo'lgan. Ya'ni kundalik tarzingizda ortiqcha narsalarni o'zingizga cheklov qo'ya olgansiz. Menimcha ham ko'pchiligimizda bo'ladigan muammo shu bo'lsa kerak. Nimaga deganda, bitta narsaga anaqa qilsak, shu bilan ketib qolamiz. Dars ham qolib ketadi, kun kech bo'lib ketadi, hech nimaga ulgurmay qolish, qanaqadir vaqt muammosi hammada bor menimcha. Ustozimiz aytardilar, agar telefonni voz kecholmayapsizlarmi, bo'ldi, sotib olinglar, knopочный olib beringlar. Shunda yaxshi bo'ladi. Keyin kompyuter bo'lsa unamzo. Chunki kompyuterda faqat dars qila olasiz, uni masalan YouTube'da shorts ko'rishga erinasiz. Kompyuterda. Chunki uni hamma joyga olib yuramizda. Shuning uchun. Ya'ni self control zo'r bo'lgan ekanda sizda. Bu tabiatingizga xosmi? Bu genetikaga xosmi yoki qanaqa? Masalan, hamma ham unaqa qila olmaydi, self control qila olmaydi. Shuning uchun ham menimcha hammada ham muvaffaqiyat bo'lmaydi. Balki kuchli maqsad bo'lgani uchun bilan. Chunki men ham kirib ketardim, ba'zida ko'rib o'tirardim, otim ketadi deyman, maqsad qo'yganman-ku deyman. O'sha masalan hamma ishonib kutib turibdi, men bu yerda nima qilib o'tiribman deyman. Shu tarafdan ham vijdon qiynalgan. Endi IELTSdan natijangiz chiqdi. Bu haqida gaplashsak. Endi qanaqa bo'ldi? Jamiyat qanaqa qabul qildi? Do'stlaringiz, umuman oilangiz endi baribir birinchilardan xursand bo'lgan bo'lsalar kerak. Maktabga qahramondek kirib bordingizmi? Natija chiqdi. Ko'rdik, juda ham xursand bo'ldik. O'zi ham ertalabdan chiqdi. Ya'ni kun zo'r boshlandi, hammaga aytdim. Xursand bo'ldik, juda ham yig'ladik, kuldik, juda ham ko'p kutgandik, 21 kun kutgandik. 21 kun. Shunaqa bo'ldi. Maktabga bordim, darrov o'qituvchim oldiga kirib, shunaqa bo'ldi. Unda ham juda ham xursand bo'lishdi. Ular bilan ham sinfdoshlariga ham aytdim. Ancha ko'p odam bildi. Shundan keyin ertasi kuni gullar, tortlar bilan tabriklashdi, videolarga olib, yaxshi tilaklar qilishdi. Juda ham xursand bo'ldim ularni ko'rib ham. Ya'ni juda ham pozitiv bo'ldi-da respons. Samimiy yana. Hamma sizga havas bilan qarayapti demak. Sinfdoshlarim ham aytishni boshlashdi, bo'ldi, motivatsiya oldik, biz ham sertifikat olamiz endi. Ingliz tilidan bo'lishi mumkin emas, boshqa fanlardan o'zini sohasi bo'yicha. Tushunarli. Tashqaridan reaksiya qanaqa bo'ldi? Masalan, sizni tanib qolishyaptimi? Ko'chadagimi? Boshida uncha tanishmadi. Sekin ko'chada bir-ikkita odam tanib qoldi. Chunki endi sizni ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq qo'yildingiz. Shoddi, lekin aytishmayapti yuzimga, ya'ni o'zimga. Lekin qanaqadir boshqacha qarashyapti. Ko'rishgandir deb o'yladim shundan keyin. O'zi til o'rganish yoki umuman birorta bir muvaffaqiyatga erishish uchun nima deb o'ylaysiz? Imkoniyat bo'lishi kerakmi? Masalan, bizada hamma har xil bahonalar qiladi. Masalan, til o'rganishda ham yoki nimadirda imkonim yo'q yoki qanaqadir. Bu uchun imkoniyat kerakmi? Imkoniyatni kutish kerakmi? Nima deb o'ylaysiz siz? Imkoniyat menimcha odam o'zi yaratishi kerak. Imkoniyat vaqti yo'qmi? Vaqt ajratish kerak menimcha nimadir qilib. Hozir onlayn kurslar ham bor adashmasam. Yaxshi ustozlar ham bor menimcha. Imkoniyat odam o'zi yaratishi kerak ba'zida. Har doim ham o'xshamasligi mumkin, to'g'ri, lekin ko'pincha odam o'ziga bog'liq. Ya'ni qilaman desa, shu narsani rostdan qiladi-da. Nima bo'lsa ham qiladi. Men ishonaman bu narsaga. Hamma narsa o'xshamay turgan bo'lsa ham topa oladi deb o'ylayman yo'lini, agar rostdan xohlasa. Masalan, vaqtingiz bo'lishi mumkin, boyagidek onlayn olishlari mumkin. Anada bu inglizchada flexible deyiladi. Odam o'zini schedule-ga to'g'rilab oladi. Moslashuvchanlik. Xuddi shunaqa qoladi. Manimcha shu tarafdan ham deb o'ylayman ko'pincha. Odam o'zi xohlasa, odam o'zida xohish bo'lsa, ko'p narsa
erishsa bo'ladi. Demak, aytmoqchisizki, atrofni ham o'zingiz xohishlaringiz bilan boshqarasiz, harakatlaringiz bilan boshqarasiz demoqchisiz-da? Ha, tushunarli. Qo'llab-quvvatlash masalasichi? Masalan, imkoniyat deganda shuni ham nazarda tutdimda, bu muhimmi o'zi? Muvaffaqiyatga erishgan yosh sifatida nima deya olasiz? Ya'ni, hech kim qo'llab-quvvatlamay turgan holatda ham odamlar yaxshi natija ko'rsata olishi mumkinmi? Yoki bu hamma narsa bog'liqmi? Nima deb o'ylaysiz? Balki bog'liqdir. Sizda qanaqa bo'lgan? Shular haqida ham aytib bersangiz bo'ladi. Masalan, boyagi 7:30ga tushib ketganda undan chiqib ketish qiyin bo'ladi-da. Odam yomon stressga solib qo'yadi. Ya'ni o'xshamaydi-ku, bo'ldi endi, shuncha qildim. O'sha uchinchisida rostdan ishonib, Oldim degan joyda. borimni berib chiqdim deganda 7:30 chiqib tursa 9ga nima kerak ekan deb o'ylab qoladi. Keyin shundan keyin manimcha odamni atrofidagilarni, masalan, ota-onasini, o'qituvchilarini поддержкасы baribir muhim shu tarafdan. Chiqib ketishdan muhimda shuni. Masalan, o'shanda boya aytdim-ku, oxirgi marta topshiring deb xo'p deyishdi, keyin ochilib ketdi. Bu ham bir nima deydi? Eng oxirgi shansim deb qilganingiz uchun ham shunaqa. Demak, oilangiz sizni har doim o'sha yo'q demasdan qo'llab-quvvatlashgan, shunaqa. Qiziqishlaringiz haqida bularni qo'llab-quvvatlashgan, shunaqa deb ayta olasiz. Tushunarli. Keyingi savolim, men o'zim uchun ham qiziq va ko'pchilik uchun ham qiziq. O'zi IELTS 9 sizga nimaga kerak bo'ldi? Bu qanaqadir, nima desam ekan, o'ziga tortib-uradimi 9 degan narsa? Bu anaqa maksimalizmmi bu? Bu nima? Buni qanaqa ifodalaysiz? Manimcha birinchidan bitta o'qish uchun kelajagi ham juda muhim narsa. Hozir ingliz tili hamma joyda, ya'ni masalan ko'p resurslar, materiallar YouTube'da, masalan, Google'da hammasi ingliz tilida. Ingliz tili bu yo'lni ochib beradi-da, ko'p ma'noda. Masalan, doktor bo'lmoqchi bo'lgan bo'lsalar, ko'p informatsiya ingliz tilida, boshqa sohada ham ingliz tilida. Chunki juda ham muhim narsa bo'lib qoldi hozir. Birinchisi shu. Ikkinchisi, menimcha hozircha boshlanishiga o'zimni sohamni tanlab, shu bo'yicha borib turishga, ya'ni soha uchun ikkinchisi. Uchinchisi juda ham kuchli ishonch bo'lgani uchun. Ya'ni boshlaganimda qanaqadir ishonardim, qila olaman derdim. Juda ham kuchli ishonch bo'lsa, to'xtata olmayotgan ishlarsiz. Tushunarli. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, mana birinchi urinishingizda o'zi 8 chiqdi. 8 ham yaxshi natija. Bu bilan hamma narsani o'qish ham mumkin. O'zi yaxshi natija, maksimalga yaqin. Bu bilan ham xohlagan universitetga kirish mumkin, xohlagan ishingizda ishlashingiz mumkin. Ya'ni bu ham sizga yetarlicha imkoniyat berardi-ku. Nega 9 ga harakat qildingiz yana demoqchiman. Chunki menimcha ustozlaringiz bilan shunaqa kelishgandik, 9gacha harakat qilamiz deb. 3 ta o'quvchi bo'lib, atigi bu plan deydi desa ham bo'ladi. Topshirish, 3 ta topshirish. Aytilib, birinchi kirib chiqasizlar, ko'p chiqasizlar, chiqasizlar qanaqa bo'lishini. Birinchisi mayli 9 chiqmaydi, bilaman, lekin ko'rib chiqinglar. Sal o'zinglarni tanishtirib joy bilan qanaqa bo'lishini ko'rib chiqinglar degandilar. Ikkinchisida rostdan harakat bo'ldi. Mayli, ikkinchisida ham javnaqa yomon chiqmadi, 8 yarimdan. Uchinchisida rostdan ishongandik, lekin unaqa bo'lib qoldi. Keyin siz mayli dedilar, oxirgi marta yana bitta qilib ko'ring dedilar. O'xshamasa bo'ldi dedilar. Yo sal keyinroq, yo bo'ldi, agar yo desangiz to'xtatamiz dedilar. Shu oxirgisi ko'p narsani hal qildi. Demak, ustozlaringizni tavsiyalariga to'liq amal qilganingiz uchun ham shu natija sizda bo'ldi. Keyin men ko'p kuzatdim, ko'pchilik savol berishgan ekan. Kun tartibi qanaqa? O'zi eng ko'p men savolim shunaqa, eng ko'pi bilan bir kunda necha soat vaqt ajratgansiz ingliz tiliga? Yoki qanaqa tartibda ketsam yaxshi bo'ladi, men ham olmoqchiman degan fikrlar ko'p ekan. Shularga nima degan bo'lardingiz? Savol juda ham ko'p so'radi, ko'rdim. Lekin bir anajoq qilmaydi to'g'risidan aytsam, chunki men o'tirib nechadir soat dars qilmasdim. Ya'ni ora-orada vaqtim bo'lganda, masalan, nimanidir yozib bo'ldim.
bo'sh vaqtimon bo'ldi ingliz tili. Bo'sh vaqtimon yana ingliz tili. Shunaqa qilardim-da, kun davomida bo'lardi bu narsa. Dam olib turardim orada, lekin bir masalan 6 soat o'tirib полностью ingliz tili qilmaganman. Shu tarafdan ham sal qiyin-da. Plyus-minus 6 soatmi, balki kamdir, balki ko'pdir, bilmadim. Ya'ni aytmoqchisizki, kundalik hayot tarziga ingliz tilini olib kirish kerak. Lekin buni mana shuni qilishim kerak, bugun 6 soat shug'ullanishim kerak, bo'ldi o'tirib hozir 6 soat qilaman degan narsa yo'q. Shunchaki kun davomida buni hayot tarziga aylantirish kerak. Tushunarli. Keyin ingliz tilida mani o'zimga ham qiziq. Chunki men ham shu jarayondaman. Masalan, natijasi hech ham o'smaydi-da. Masalan, qotib turaveradi. Shu 5,5 yo 6 bo'ldi. B2 ga sal tortadi, lekin 7 ga ham tortmaydi-da. O'sha yerda qotib turaveradi. Ular nima qilsa chiqib ketadi yo ularda qanaqa muammo bo'lishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Bu o'sha sizga o'xshab tizimli ishlamayotganligidanmi yoki bu qobiliyat bilan ham bog'liqmi? Ko'p narsa qobiliyatga bog'liq emas, manimcha. Chunki o'smaslik nimadan kelib chiqadi? Lug'at yodlamaslikdan kelib chiqadi. Xatolarni analiz qilmaslikdan kelib chiqadi. Chunki o'zimda ham ba'zida shunaqa tuyulardi. 7 da masalan 6,5 da qotib qoldim degan narsa bor. Shuning uchun baribir endi IELTS ingliz tili-ku. Ingliz tilini kuchaytirsangiz, IELTS ham balandroq chiqib keladi-da. Shuning uchun bizga ko'proq lug'at yodlatardilar. Masalan, qayerdan bo'lsa ham kitoblarmi, masalan, Essentialmi yoki ChatGPTdan so'rabmi, shu ko'rgan kitoblardan, o'qigan joylarimizdan chiqqanini yodlab yurardik. Readingdan chiqadimi, listeningdan chiqadimi, writingdan chiqadimi? Shuni yodlab yursa, menimcha tushunishingiz ham oshadi, o'qiganda ham gapini tushunasiz-da. Undan tashqari boyagi xatolarni analiz qilish. Chunki har doim ham nega xato qilaman desa, grammatikani bilmaganimdan, so'zni bilmaganimdan emas-da. Boshqacha struktura bo'lishi mumkin yoki qanaqadir qiyin savollar bo'ladi, tricky questions bo'ladi. O'shani anusini bilib olish kerak. Delsiga tushib olish kerak. Ko'proq yechib. Menimcha shu tarafdan ham deb o'ylayman. Keyin o'zi bu IELTSda chegara yo'q-da, to'g'rimi? Masalan, til o'zi juda ham katta-ku, odam har doim uni o'rganib yuraverishi kerak. Lekin IELTSda tizim bormi? Masalan, men shuni hech bilmayman o'zimda. Masalan, qayerdadir bo'ldi mana 9 ga chiqqaningizni qayerdan bilib qolasiz masalan? Yoki nima chizib berilgan anaqa bormi? Masalan, qaysidir fanni masalan tarix o'qiyotganda bo'lishi mumkin yoki qaysidir fan o'qiyotganda unda aniq narsa bor-da. Shotdan shotgacha yodlasa bo'ldi, o'qisa bo'ldi, shu bilan o'zini xohlagan darajasiga chiqib olishi mumkin. Yoki o'sha testdan 30 da 30 yechadigan bo'lishi mumkin-da. IELTSda bu narsa bormi? Men payqamaganman. Menimcha bor. Aniq esimda yo'q-da. Chunki ustozimiz aytganda, nechtadir ming so'z yodlasangiz 7 olasiz. Yana 500 ta qo'shilsami yoki yana 1000 ta qo'shilsami 8 olasiz. Yana qanchadir qo'shilsa 9 olasiz degandilar. Chunki baribir boya aytganimdek lug'at ko'p narsani hal qiladi. Lug'at, shunga. Shunga ko'pincha ustoz o'zimizga ham vaqt lug'at berardilar. Lug'at yodlaysizlar, buni ishlatasizlar, chiqib lug'at qo'ygan ko'pincha. Ya'ni IELTS masalan hamma qismlar uchun ham lug'at kerak, lekin o'zi umuman IELTSda qanaqadir tizimlashtirilgan yo'l bor-da. Masalan, men bilmaydigan tizimlashtirilgan yo'l bormi shunda? Ya'ni yo'q. Ya'ni masalan, bu til ko'nikmangiz qancha oshgani sari shuncha ko'p javob topish imkoniyatingiz oshib boraveradimi? Yo'q. Bu savol o'zi asosan reading, listening emas, writing, speaking uchun-da. Masalan, men qanaqa qilsam shunaqa oshib ketishi mumkin, masalan. Ekzamenlardan sizdan nimani kutadi? Masalan, savol berdimi? Shunga alohida so'zlarni ishlatishingiz kerak, to'g'ri ishlatishingiz kerak. Xato qilmaslingiz kerak. O'sha narsani kutar ekan. Bo'ldi, boshqa ko'p narsa kerak emas ekan. Men ham shuni yaqinda tushunib yetdim. Mana shu ko'p marta уже score breakdown olsa bo'ladi-da, nechiga, qaysiga nechi qo'ydi deb. O'shanda tushunib yetgan. Masalan, lug'atda ko'pincha 9 turardi menda. Demak, xato qilmaslik kerak. Masalan, yozganda to'g'ri so'z ishlatish kerak. Sal hamma ham ishlata olmaydigan gapni bir ikkita ishlatsangiz 9 bo'lar ekan. Ya'ni siz writingizdan 9 chiqqan-u. Bu
deyarli 9 olgan laynerlarda deyarli kuzatilmagan holat. Kimlardir 9 olishi mumkin, lekin laynerlarda aksariyat holatda writing speakingda muammo bo'lardi-da. Yarim-ba shunda farq bo'lar. Lekin sizda 9 olishingiz sababi demak, tilni to'liq egallaganingiz, til bo'yicha ko'nikmangiz yaxshi bo'lgani uchun va o'sha sizdan nima kutayotganini to'g'ri bilganingiz uchun bo'lganda. Biz mana shu kurs berardilar-da. Mana shunaqa yozsangiz, mana shu kriteriya deyiladi. O'sha kriteriyaga в точку urasiz. Ha. Aynan shunaqa yozsangiz, aynan mana shu yerga olib boradi deb ko'rsatganlar-da. Ya'ni ham lug'at, ham to'g'ri struktura bilan deylik. Shunaqa qilib ikkalasini qo'shgan shunaqa chiqib keldi. Ha, tushunarli. Demak, ishlashim kerak ekan. Yana IELTS tayyorlanish jarayoningizga qaytamiz. O'zi shu tayyorlanyapsiz. Masalan, men bu aynan shu 15-16 yoshlarda ruhiy o'zgarishlar bo'ladi odamda. Sizda ham bo'lishi mumkin. Masalan, bosimlarga chidamsizroq bo'lishi mumkin. Lekin siz shu bir paytning o'zida eng baland narsaga harakat qilyapsiz. Ya'ni o'tish davri ham deyshadi. Shunaqa paytlarda sizda qanaqa kechdi jarayon? Ya'ni katta maqsadingiz turibdi, lekin sizda endi ruhiy anaqa o'zgarishlar bo'ladi. Bunda muammo bo'lmadimi? Ya'ni yo'lingizda bo'ldi, to'xtataman, stop qilaman, charchadim, tashlab ketaman, bo'ldi, ingliz tilini o'qimayman degan joylaringiz bo'lmaganmi? To'g'ri, ko'pincha demotivatsiya bo'lib ketadi. Chunki reading eng qiyini bo'lgan. Boshqalar baland bo'lsa ham u 6-6,5 nima shunaqa tushib ketib qolaverardi. Xafa bo'lardim rostdan. O'xshamaydi baribir manda deb o'ylardim-da. Chunki shuncha harakat qilyapman, nima qilyapman, o'qiyapman. Chiqmayapti-da. 7,5 masalan 8 ham chiqmayapti-da. Doimo rostdan xafa bo'lib ketardim. Bir kun xafa bo'lib o'tirardim-da. Keyin aytishardi, "Men progress ko'rinmaydi sizga, sekin bo'ladi." Lekin bo'ladi-da. Shunga to'xtamasangiz bo'ldi deyishganda, balki to'g'ridir deb endi ustoz har doim aytadi, shunaqa bo'ladi, qilavering deydilar. Shunga mayli sekin qilib boraverganman. Demotivatsiya bo'lardim. Yoqmasdi qilish. O'xshamaydi baribir derdim. O'xshamaydi desam rostdan o'xshamaydi lekin. Shunga safar yaxshi anada bo'lib, xayol fikrda bo'lib, o'xshaydi xudo xohlasa. Fikringni jamlab turib o'xshaydi. Mashinaga qarab topasan. Demak, fikrni to'g'riligi va harakatni davomiyligi muhim ekanda. Tushunarli. Ingliz tiliga, masalan, shu IELTSga hamma har xil metodikalar tavsiya qiladi. Bunaqa qilsang yaxshi bo'ladi, bunaqa qilsang o'sadi. Sizda shunaqa metodika bo'lganmi? Qilgansiz, lekin sizga umuman ish bermagan va shunchaki vaqtimni bekorga sarfladim, bu yo'ldan borib deb o'ylagan yo'lingiz bo'lganmi? Metodingiz bo'lganmi? Menimcha faqat shu IELTSga yopishib qolish. Boya aytganimdek. Masalan, bu ingliz tilini o'zini kuchaytirmasdan turib, faqat listening, reading qilaverish, masalan, speaking qilishga harakat qilish, writing yozishga harakat qilish. Chunki rohatingiz bo'lmasa, mana yozolmaysiz-da. O'tirasiz, o'ylanib, "Ani gap nima edi?" deb Google'ga borasiz. ChatGPTga borasiz. "Qanaqa qilib aytaman bu gapni?" deb to'xtab, o'ziga odam demotivatsiya bo'lib ketib, "Gapirolmayapman, yozolmayapman, tushunmayapman" deyishadi-da. Keyin hamcha shu bo'lgan, ko'proq IELTSga yopishib qolish. Keyin past chiqib keladi, o'ziga yomon bo'ladi. Shu tarafi bo'lgan boshida. Menda masalan, ingliz tilida menda ham reading, listening emas muammo, asosiy muammo shu writing speaking. Nimaligini aytaymi? Chunki men o'zbekcha o'ylayman-da. O'zbekcha o'ylayman, keyin uni miyamda tarjima qilaman va vaqtim ketadi speakingda. Gapimni topolmay qolaman. Buni qanaqa qilib o'stirsa bo'ladi? Ya'ni birdan qanaqa qilib sizga inglizcha fikr keladi masalan? Bu hamma tillarda ham shunaqa-yu. Masalan, qanaqa qilib to'g'ridan-to'g'ri birdan ingliz tilida o'ylay olish mumkin? Bu qobiliyatmi yoki buni ham shakllantirish kerakmi? Shakllantirish kerak. Men hayron qolardim. Ustozlar inglizcha fikrlash kerak. Qanaqa fikrlayman inglizcha dedim. O'zbek baribir
любой tilda ham o'zbekcha fikrlaymiz-ku, xayolda o'tadi gap. Qanaqa bo'lar ekan derdimda, qanaqa shakllantirsa bo'ladi uni derdim. Keyin inglizcha kontent qo'ying, o'zingizga gapirganingizda inglizcha gapirib bering derdilar. Masalan, YouTube'ga kiradimda, har xil dunyo bo'yicha podkastlar bo'lardi, yangiliklar bo'lardi, BBC. O'shalarni ko'rib yuradimda, faqat O'zbekistonni o'ziga emasda, yangiliklar masalan. Boshqa chet ellarni eshitib, bu qanaqa o'sishyapti, qanaqa narsalar yana ishlab chiqarishyapti, shularni ko'rib, inglizcha faqat ko'rsam ham shunaqa bo'lib qoladi. Mana shunaqa bo'ldi. Masalan, inglizcha gapirib yursangiz ko'p, o'qib yursangiz artikelmi, yangiliklarmi, shunaqa tezroq bo'lishi boshlayotgan. Aktiv bo'lib turadi-da miyangizda. Gap so'z boyligi ham tez keladigan bo'lib qoladi. Shu tarafdan. Demak, hamma iste'mol qiladigan, masalan, axborotimni to'liq ingliz tiliga ko'chirsam tezroq chiqadi-da. Ha, tushunadi. Boya ozgina oilangizni qo'llab-quvvatlovchi haqida gaplashdik. O'zi ta'siri qanaqa? Masalan, menda oilam doim qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni, mana shuni qilmoqchiman, bo'ldi. Ular har doim meni bo'ldi, o'zing ishonasanmi? Qilib ko'rgin, o'xshasa ham o'xshamasa ham deyishadi. Sizda qanaqa bo'lgan oilaviy muhitingiz haqida ozgina gapirib bersangiz, ularni qo'llab-quvvatlovni muvaffaqiyatingizdagi o'rni haqida gaplashaylik. Menimcha oilani qo'llab-quvvatlash juda ham katta rolga ega. Chunki baribir kimdir sizga ishonmasa, kimdir qo'llab-quvvatlamasa, pul tarafdan bo'lishi mumkin, boshqa tarafdan qiyin-da bir o'zingizga. Masalan, o'sha topshirganimdan keyin ham birinchidan keyin to'g'ri sal aytadi-ku, boshqa fanni o'qish kerak yoki charchab qolasan buyog'iga deyishdi, lekin yo'q, men qilaman dedim, mayli deyishdi. Shu tarafdan ham menimcha ancha yordam bo'ladi. Kim biladi, balki o'shanda yo'q deyishganda 8 yoki 8,5 bilan qolib ketardim yana. Ya'ni bu natija bo'lmasdi. Keyin shu qilaman dedim. Mayli deb ruxsat berishdi, ishonishdi menimcha rostdan. Chunki va oxirida siz o'sha bergan ishonchni oqladingiz. Ularda qanaqa bo'ldi? Masalan, ota-ona sifatida ular qanaqa qabul qilishdi sizni muvaffaqiyatingizni? O'zingiz xursand bo'lishingiz bu o'zingizning muvaffaqiyatingiz. Ota-ona qanaqa reaksiya bildirdi bunga? Ular menimcha mendan ham ko'p xursand bo'lishdi, chunki hamma kutayotganda, ishonishayotganda ham duo qilib har doim ishonamiz. Men ishonmasam ham uydagilar aytishdi, 9 chiqadi deb yurishdi. Ko'ramiz nasib deb qo'ygandim. Chiqqandan keyin yig'lashdik, kuldik, juda ham xursand bo'ldik. Yelkadan tog' ko'tarilgandek bo'ldi. Qanaqadir baribir shuncha kutib yashadik-da baribir. 21. Shunaqa juda ham katta rol. Juda ham xursand bo'lishdi. Hozir menimcha ancha yengil bo'lib qoldi o'zi chiqadi. O'zingizning hissiyotlaringiz qanaqa bo'ldi? Ularni ishonchini oqlaganingizda. Birinchi menimcha ham eng muhimi ularni ishonchini oqlaganingiz uchun ham xursand bo'lgan bo'lsangiz kerak. Chunki odamni xayolidan o'taveradi-da, bu yerda hozir 3 ta odamni ishonchini birinchi o'rinda oqlashim kerak. Ota-onam, ustozim. Uchalariga ham ishonib turdi. Boshqa hech kim bilmaydi-da men pishirganimni. Ustoz qayta topshirishni to'laganlar. 2 kun men bilan shug'ullandilar. Ustozingiz to'lab berganlar. Ya'ni ikkitasini ular, ikkitasini uydagilar. Keyin o'sha kuni test kuni ham borib, o'sha test eshittirib, kirgizib yorib, chiqqanimdan keyin yana olib borib qo'ydilar-da. Yana 8,5 chiqib qolsa, 8 chiqib qolsa nima qilaman dedim-da. Ustoz shuncha qilyaptilar. Bu yerda yana pul to'laganmiz. Xushamasachi yana 8,5 chiqib qolsachi deb rostdan qiynab odam rostdan 20 kun bo'lsa mayli, 20 kun davomida juda ham chirib ketdi zamonlarda. Endi ustozingiz masalan shunaqa sizga ishonish uchun siz ularga qanaqa ta'sir qilgansiz? Masalan, hammani ham ustozi qo'llab-quvvatlavermaydi. Bunaqa ishonch bilan sizga
motivatsiya berib, doim yoningizda bo'lishlari uchun qanaqa qilib ta'sir qildini deb o'ylaysiz? Ya'ni sizni boshqa o'quvchilardan, o'zi umuman hammadan qaysi jihatlarim bilan ajralib turaman deb o'ylaysiz? Bu qanaqadir o'zingizni qoidalaringiz bormi? Qanaqadir qadriyatlaringiz bormi? Shu jihatdanmi? Qanaqa bo'lgan? Bular haqida ham ozgina. Bitta narsani aytishim kerak, faqat mani tayyorlamadida. Orada boshqa o'quvchilar ham bor edi. Boshqa o'quvchilar bilan hammamiz birga topshirdik. Ba'zilarda o'xshadi, lekin endi 9 chiqmadi. Sal endi avvalgisidan yaxshi chiqdi. Ba'zilarda yana kam chiqib qoldi. Shunaqa qilib ko'plar shu natija chiqqandan keyin give up qilib ketishdi. Hozircha yana boshlashdi, lekin o'sha payt ozginaga to'xtatib qo'yishdi. Man lekin yana bordim. Keyin ustoz bilan yana tayyorlandik. Manimcha boshidan o'zi aytgandilar, ola olasiz deganlar, faqat vaqt kerak deganlar. O'zlari ko'rib ishonganlar. Men ola olgan bo'lsam, oldira olaman. Boshqa studentlarimga ham qilsa bo'ladi deb ishongan ekanlar. Ya'ni boshqa qarindoshlarga ham aytishdida, qanaqa bunaqa ishonish deyishdida o'quvchiga nisbatan. O'zim juda ham ishondim dedilar. Ya'ni baribir ular ham ya'ni IELTS experience'imiz почти bir xil bo'lganda. Chunki ustozda ham mana shu 9 chiqishidan oldin undan bitta oldingisi juda ham past chiqqan. 8 chiqqan. 0.5 tushsa уже 7,5 bo'lib qoladigan. Slabый 8 chiqqan deb aytib berdilar-da. Uni ham 8,5 olishim kerak, mayli o'xshamadi deb qo'yaman deb shunaqa topshirmoqchi bo'lganlar ekan. 2 haftadan keyinmi mana ham xuddi shunaqa bo'ldi. O'zi odatda ustoz takrorlaydi deyishadi-yu, shunaqa bo'lgan ekan-da. Havasni yuqumli kasallik deyishadi. Bitta odam o'zi shu yaxlit obraz sifatida bir emas, yuzlab odamlarga ta'sir qilishi mumkin-da. Masalan, sizda shunaqa natija bo'ldi. Butun odamlar ko'rishdi, butun O'zbekiston ahli ko'rdi. Va siz yuzlab emas, balki minglab odamlarga ta'sir ko'rsatyapsiz. Bu haqda o'ylaganingizda nimalarni his qilasiz? Ko'plar samimiy, xursand bo'lib qarshi olishdi deb o'ylayman. Bu ko'plarga motivatsiya bo'ldi. Chunki bu yoshda ham olsa bo'ladi. Ya'ni faqat katta ustoz bo'lib turib, 10 yil o'qitib turib, ya'ni Amerikaga borib kelish shart emas. Shu o'zida ham olsa bo'ladi degan narsa ko'plarga motivatsiya bo'ldi. Lekin bir tarafdan ba'zilar o'zini o'zi solishtirishni boshladi menga. Ya'ni sizdan 2 yosh kattaman, 1 yosh kattaman, lekin IELTS'im 6,5 deb ko'p yozganlar ham bo'ldi. Bu taraf sal negativ, chunki mana taqqoslash yaxshi uncha narsa emas. Chunki uni vaziyati boshqa, u odamni, meni vaziyatim boshqa. Uni masalan qiziqishi boshqa joyda bo'lishi mumkin. Men bunga qiziqqanman, ularda balki menda bo'lgandek muhit bo'lmagandir, menda bordir. Shu tarafdan ham sal negativmi yoki sal pressuremi, ularga bosimmi bo'ldi deb o'yladim. Lekin shuni aytib o'tmoqchi edim, ya'ni taqqoslash kerak emas. Chunki baribir hammani boya aytgandek har xil vaziyat bo'ladi, qiziqish bo'ladi, maqsadlar bo'ladi. Shuning uchun Siz aytmoqchisizki, masalan, sizni vaziyatingizda sizga 7 kerakmi? 7 da qoling. Nega men 9 olishim kerak degan anaqadan ko'ra, boshqa ishlaringiz bilan shug'ullanib, o'z sohangizdan keting demoqchisiz-da. ya'ni menga bu kerak bo'lgani uchun yoki ya'ni kelajagi ham kerak bo'lgani uchun bordim. Ular boshqalar masalan meditsina bo'lishi mumkin, IT bo'lishi mumkin. U yetadi-da. Ya'ni yaxshi ularga ko'p muhim narsa hozir o'zini o'qiyotgan narsasini yaxshilab o'rganish va o'sha joyda professional bo'lishda. Shunga shunaqa. O'zingiz ham aytib o'tdingiz. Shu taqqoslash masalasini aytdingiz. Sizni yoshlar bilan bir vaqtda ular ota-onalari ham kuzatadi-da. O'sha kuzatayotgan ota-onalarga nima degan bo'lardingiz? Ya'ni sizni natijangizni aniq qilishdi, ular endi farzandlariga nima qilishsin yoki nima degan bo'lardingiz ota-onalarga? O'zi ko'p kommentariy o'qidim. Oyim ko'rmasin, dadam ko'rmasin degan. Shunaqa deyishadi O'zbekistonda. Shunaqa deyishga. Lekin menga ham kelib aytishdi bir ikkita odam. Tabriklaymiz endi yaxshi aytishdi. Tabriklaymiz, oyim tashabbuslamangiz. Lekin ota-onalarga aytgan bo'lardim. Menimcha
pressure ko'p bosim bera olmaslik kerak baribir. Hmm. Chunki ularda hozir bo'lib qoladi-da, voy men ham shuni olishim kerak, ularni nima deydi, xursand qilish uchun shuni qilishim kerak deb ko'p narsa bo'lishi mumkin-da. Hmm. Chunki ko'p bosim bermasdan yaxshi. Qila olasanmi? Mayli, поддержка berishsin, lekin qilishing kerak deb. Qarab, o'qibdi shu yoshda, sen ham qilishing kerak deyish xato deb o'ylayman. Ya'ni, agar siz aytmoqchisizki, o'zingiz xohlasangizgina buni qiling, lekin bunga majbur emas. Ha, o'zi boshida ham shuni so'ramoqchi bo'lgandim. Bu sizga majburiyatmidi yoki qiziqishmidi degan savol bermoqchi edimda. Qiziqish. Qiziqish bo'lsa, odam hamma narsasini berib qolarkan. Ya'ni faqat majbur bo'lsangiz, borsa 7:30, 8ga boradi, to'xtatib qo'yasiz voqea. Qiziqish juda katta rol o'ynaydi. Yana bitta savol. 9 olganlar soni kundan kunga ko'payib boryapti. Ustozingiz o'zlarida ham 9 bor ekan, sizda ham 9 bor endi. Bunga nima sabab deb o'ylaysiz? Yoshlarning o'zi sababmi yoki o'qituvchilarni bunga sabab qilib ko'rsatsak bo'ladimi? Yoki tizim avvalgidan ko'ra rivojlanganmi? Nima deb o'ylaysiz? Menimcha rivojlangan. Chunki hozir ChatGPT, sun'iy intellekt, hamma narsa bor, materiallar bor, kitoblar bor. O'qisa bo'ladi-da. Avval endi ALS topshirishayotganda bu narsa bo'lmaganda, shuncha qiynalishgan. Masalan, essay o'qimoqchi bo'lsa, masalan, yaxshi yozilgan, 9li deb yozilgan essay o'qimoqchi bo'lsa, bir ikkita kitobda bo'lgan. U ham unaqa 9li emas, sal pastroq levelda yozilgan bo'lgan. Menimcha shu tarafdan qiyin bo'lgan. Masalan, topish o'sha yo'lni. Lekin hozir masalan, onlayn YouTube'ga kirsangiz, examinerlarning darslari bor. Masalan, 9 olganlarning darslari bor. ChatGPT kurs beradi-da, mana shunaqa qilsang oshadi. Lug'at yodlashdan ham muhim. Ustozimiz aytadilar, mana shuncha lug'at chiqarib beradilar. Mana shuncha lug'atni ko'p kitob o'qib, yig'ib, terib yodlaganman. Asliga hozir shuni prosta bunaqa bitta joyga terib berib bera olmadim. Shu tarafdan ancha osonlashgan deb o'ylayman. Lekin oson deganda bu olish unaqa oson degani emas, prosta resurs bor. Qilsangiz olsangiz bo'ladi-da. Ya'ni resurslarni qanchalik ko'paygani ham anaqa yo'llarni biroz osonlashtiradi, mashaqqatni osonlashtiradi. Endi bizning saytimiz shu ta'limga oid sayt. Ta'limga oid yangiliklar berib boramiz. Har holda, siz nima deb o'ylaysiz? Ta'lim tizimimizda nimani to'g'irlasak yanada yaxshiroq bo'lardi? Menimcha sifat birinchi o'rinda, o'quvchini natijasiga ko'proq e'tibor berish. Ya'ni uni masalan soniga emas, narxiga emas, masalan puliga emasda, sifatga. Ko'p o'qituvchilar aytganingizdek darsini beradi, bo'ldi deb qo'yishadi. Berdim, u vazifamni qildim. To'g'ri, bu ularning vazifasi faqat dars berish. Lekin baribir o'qituvchilarni yordami katta bo'ladi-da, motivatsiya berishmi, maslahat berishmi, masalan so'rab turishmi, yaxshimisiz, nimaga dars qidirasiz, nimaga masalan yaxshilab qilmayapsiz deb so'rash. Menimcha o'qituvchi bilan o'quvchining orasidagi munosabat katta rol o'ynaydi. Keyin sizni siz haqingizda chiqqan reelslarni kommentariyasida shunaqa deyishgandek, rezultat maktabingizni berganingizda aytishgan. Yo'q, maktabdan olmadi, u markazdan oldi deyishganda. Shunga nima deysiz? Ya'ni bu maktabdan ham o'quvchilar olish uchun, demak, maktab tizimida ham shunaqa yangiliklar bo'lishi kerak, demak. Siz aytmoqchi bo'lganingiz. Menimcha ha. To'g'ri, men natijam ko'pi o'quv markaziga borib restoran bo'lib qolganman ustoz yordam bilan. Lekin maktab qaysi tarafdan yordam bo'ldi? Bu sizga nima deydim, ruxsat berdi-da. O'qishga ruxsat berdi, vaqt berdi, unaqa ko'p bosim qilmadi. Shu tarafdan yordam bo'ldi. Ikkala tarafdan ham. Tushunarli. Bugungi kunda masalan ALSga tayyorlanayotgan yoki boshqa soha bo'lsa hamda yoshlarda
eng katta muammo nima deb o'ylaysiz? Ular time managementni to'g'ri qilishmayaptimi yo motivatsiya etishmayaptimi yoki qanaqa boshqa muammo bor? Sizningcha nima deb o'ylaysiz? Masalan, sizda o'xshadi. Nega boshqalarda ko'p holatlarda chekinishlar bo'ladi yoki muvaffaqiyatsizliklar bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz asosiy sababi? Va nimani to'g'rilasa, balki yaxshi bo'lib ketishi mumkin? Menimcha vaqt bo'lsa kerak. Vaqt. Ko'p vaqt yeganda telefonga kirib ketadi. Chunki o'zim ham metroda, ko'chada yuraman. Ko'plar telefonda video ko'rib o'tirishadi. Bundoq ko'rib o'tirishadi. Bu judayam ko'p vaqtingizni olib qo'yadi-da. O'zingiz ham sezmay qolasiz qanaqa vaqt o'tganini. Menimcha shu deb o'ylayman. Birinchi narsa telefonga ko'p vaqt ajratish. Ya'ni kerak emas narsalarga ayniqsa. To'g'ri ko'rsa, YouTube'da biz ham ko'rib turamiz. Javob ko'p emas-da kuniga. Nechadir soatlar emas-da, 15 minut, yarim soat shunaqa deb o'ylayman birinchisi. Ikkinchisi motivatsiya bo'lishi ham mumkin. Chunki ko'plar aytadi, motivatsiya yetmayapti, nima deydi, o'xshamayapti-ku deyishadi. Menimcha har doim motivatsiya qidirish shart emas. Motivatsiya o'zi kerakmi degan savolim bor-da. Motivatsiya o'zingizga o'zingiz berishingiz bo'ladi, o'xshaydi. Lekin motivatsiyaga ishonib, o'qisangiz, harakat qilsangiz, to'xtab qoladi odam. O'shanga qoladi. Undan ko'ra har doim consistent bo'lib, har doim qilib yurish kerak deb o'ylayman. Shuni o'zingizni hayotingizga kirgizib, shuni qilib yurish kerak. Qilib yurish kerak. Keyin men sizni bunaqa ijtimoiy tarmoqlaringizni qidirdim-da. Birinchi siz haqingizda ma'lumot yig'dik. Men Instagramingizni yaqinda ochdingiz-da. O'zi boya shu haqda ham aytmoqchi edim. Demak, sizda Instagram bo'lmaganmi shunda? Bo'lmagan. Endi yaqinda natijasi chiqqandan keyin ochdingiz. Maslahat berishdi, oching Instagram endi baribir ko'plar Instagramdan sizga follow qilib, Telegramga o'tadi deyishganiga. Nima qilaman bunday boshida yana aytaverishdi, mayli deb ochib qo'ydim. Yo hozir ham kamdan-kam bir kimdir yozib qolmasa kirmasam, yana hali ham kirmayman. Faqat bitta post turgan ekan, shuni ko'rdim, rezultatingiz turgan ekan. Demak, sizda shu diqqatni jamlash boshqa narsalar uchun o'zingizni ijtimoiy tarmoqlardan cheklab unaqa qilgansiz. Bizani unaqa an'anaviy qismimiz bor, blitz savollar qismi. O'zingizga bu savollarga iloji boricha bitta so'z bilan qisqa javob berasiz. Ha yoki yo'q emas, bir so'zli javob beradigan unaqa. Sizningcha siz uchun eng yaxshisi American aksentmi yoki British? American. Aha. Eng sevimli inglizcha so'zingiz qaysi? Judayam ko'pda. Intriguing. Interesting e'da. Sizda eng yoqmagan grammatika qoidasi qanaqa bo'lgan? Qaysi bo'lgan? If conditional. Ko'pchilik shunday xato qiladi. Speaking uchun sherik topish qiyin bo'lganmi? Eng yaxshi sherigingiz kim bo'lgan yoki nima bo'lgan? Ismini aytishim kerak? Ism aytsangiz ham bo'ladi. Ikkita bo'lganda. Ikkita desam bo'ladi. Mayli. Shohruh bilan Shirin opa. Keraklik bilan yana. IELTS testida qaysi bo'limni boss level deb aytgan bo'lardingiz? Writing. Ertalab erta turishmi yoki yarim kechagacha dars tayyorlashmi? Ertalab erta turish. Qog'ozga yozib tayyorlanishmi yoki telefonda notlar qilib tayyorlanish? Kompyuter. Grammatika yoki vocabulary? Sizga eng ko'p yordam bergan app, ilova? IELTS Assistant app. Speaking savollar bor-da, o'sha yangi tushgan savol o'sha. Har doim yangilanib boradi. Qaysi xatoni shu tayyorlanish jarayoningizda boshqa qilmagan bo'lardingiz? Menimcha aytgan narsam bo'lsa kerak. Asli o'ziga yopishib qolish. Qaysi savolni sizga eng ko'p berishlarini xohladingiz, lekin berishmadi? Ko'p savol berishdi lekin. Deyarli berishdi. Ya'ni buni kutishi g'alati bo'ldi. Ba'zi savollar bor, lekin buni kutishi g'alati-da. Chunki baribir hamma ham bilmaganda, nima bo'lgan, masalan, ustoz bilan experience qanaqa bo'lganini ko'plar bilmagani uchun, menimcha o'sha tarafdan sal ko'proq kutgandim. Boshqa podkastlarda menimcha, lekin undan ham berishdi-da. Berishdi. Berishdi. Endi
Endi o'zi yakuniy qismga ham kelib qoldik. Sizni kuzatib turgan yoshlarga umumiy maslahatlaringiz, fikrlaringiz, yoki tilaklaringiz qanaqadir bo'lsa berishingiz mumkin. Ota-onalar, o'qituvchilar, umuman hammaga aytadigan gaplaringiz bo'lsa? Avvalambor aytib qolardim, masalan, yoshlarga o'qiyotgandagi to'xtab qolmaslik kerak. Masalan, nimanidir boshlashdimi, oxirigacha olib borish kerak. Qiyinchiliklar oradagi qiyinchiliklar to'xtatib qo'ymaslik kerak, chunki bu narvon holat bunaqa qiyinchilikka uchrash. Shuning uchun to'xtab qolmasdan harakat qilish kerak birinchi navbatda. Ikkinchisi vaqt yana. Chunki judayam bu muhim narsa, ayniqsa hozirgi kunda vaqt qanaqa o'tganini ham bilmay qolamiz. Shuning uchun vaqtga e'tiborliroq bo'lish. Keyin ota-onalarga aytgan bo'lardim, boyagi yana maslahatlarim farzandlariga judayam ko'p bosim bermasdan, nimaga qiziqishsa shunga yo'naltirib, ko'proq qo'llab-quvvatlash. Chunki uydagi muhit ularni kelajagi, ularni maqsadlari omadiga ham katta bog'liqda, katta ahamiyatga ega. Shunaqa. Qolgan hammalarga rahmat deb qolardim. Chaqirganinglar uchun shuncha hurmat qilib, vaqtinglarni ayamaganinglar uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Yana butun O'zbekiston yoshlari nomidan, jamoamiz nomidan, o'zim oilam nomidan sizni yana bir marta shu natijangiz bilan tabriklayman. Bundan ham yuqori marralarni zabt qilish nasib qilsin. Shu yo'lingizdan to'xtamang Nozimaxon. Rahmat, kotib. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Rahmat sizga.